Bozorda. Palonchi, pistonchi dedi, ertaga palonchinikiga desa, "To'lqin, bu navbatmi?" dedi. Desa, "Navbat, navbatligini bilganimda kelmasdim." O'sha biz ham endi navbat. Olyapsanmi? Yotgan navbatmidi bu? Navbat oladigan bo'lsa bo'pti. Mol archimabsiz hoji. Sekin archavering, hali vaqt ko'p u. Yo'q. Biz buni Abdurahmonni rahmat qilyapti-yu, qilaverardi boshida ham har birimiz. Birnikidan biri kuchayib u bo'ladi, bo'ladi, Bo'lmas. Tarpana degan narsani qilib qo'ydi xolos. Narsa-da. Hammamizni ham qo'limizdan kelaverdi. Xudoga shukur, Xudoga shukur. To'g'rimi? Yaxshi. Endi buni hoji undan tashqari qilib beraman. Endi bu yoqda kimni uni o'zini himmati bo'ldi, omadini bersin. Qurilishlari ham mustahkam bo'lsin, yigit hammasi yaxshi yuraversin. Aytganingiz kelsin, aytganingiz kelsin, do'stim. O'shanaqa bo'ldi-da. Mavlonbek yo'q bo'lsa ham Diyorbek, Mavlonbek yo'q bo'lsa ham olaverasan ekan yaxshi seni. Hozirdan ham ertaroq oshni qilib yuborganda, ana shu o'rdak nimasi buzilmas. Mavlonbek uncha qoidali qilib yuborardi-yu. Ha, u voqli. Uni telefoni ham bo'lak ekan. Deb qoldi. Manzara zo'r. Ya senikidan uni telefoni ham. Seniki bo'lakcha. Ya uniki kuchli. Ha, uniki o'zi u uzoqdan ham uncha qoidali qilib yuborar ekanda. Osh qilib berasan dedilaringmi dedi. O'zi aytdi dedi. Ha, Menga yaxshi. "Ha, hozir shunday dedi, dedi. Achchig'im endi hozir esimga keldi dedi. O'zi hazil.